Assalomu alaykum, efirda hudud informatsion dasturining kechki soni, studiyada Dilnoza Saidova, yurtimiz hayotiga oid xabarlar, voqealar, yangiliklar, muxbirlarimiz reportajlarida. Demak, bugun dasturimizda. Mamlakatimizda Ummon sultonligi tashqi ishlar vazirligi bosh kotibi mehmon bo'lib turibdi. O'zbekiston Ummon hukumatlararo komissiyasining dastlabki yig'ilishi tafsilotlari. Bazarart ko'rgazma yarmarkasi nihoyasiga yetdi. Tadbir yakuniga oid ma'lumotlar muxbirimiz reportajida. Bu yilgi asrlar sadosi madaniyat festivalida ishtirok etish niyatida bo'lganlar soni ortib bormoqda. Shu va boshqa lavhalar dasturimizning bugungi sondan o'rin olgan. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 11-yalpi majlisi 2013-yil 28-mart kuni ertalab soat 10:00 da Toshkent shahrida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining majlislar zalida ochiladi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining a'zolari diqqatiga. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining a'zolari 2013-yil 27-mart soat 9:00 dan 18:00 ga qadar O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati binosining foyesida ro'yxatga olinadi. Bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi poytaxtimizdagi Bunyodkor stadionida Jahon chempionati 2014 saralash bahslari doirasida Livan termasini qabul qildi. Uchrashuv kutilganidek o'ta murosasiz tarzda o'tdi. Terma jamoamiz a'zolari va nihoyat o'zlariga kerakli natijani qo'lga kiritib, yana bir qadam Jahon chempionati 2014 sari tashladi. O'zbekiston Livan. Ushbu o'yinni salkam 5 oydan buyon kutib kelayotgandik. Axir saralash bosqichida birinchi o'rinda ketayotgan terma jamoamiz o'z maydonida. Livan ustidan g'alaba qozonsa, bizning Braziliyaga borishimiz 95% ga aniq bo'lib ulgurardi. O'zbekiston milliy terma jamoasi o'z tarixida birinchi bor mundialga borsa, millionlab futbol muxlislarining orzu-umidi va niyatlari amalga oshar edi. Birinchi bor Bunyodkor stadionida terma jamoamiz o'z uchrashuvini Livanga qarshi o'tkazishi ham katta ahamiyatga ega edi. Jahon talablariga to'liq javob bera oladigan va dunyoning eng oldi stadionlari qatoridan joy olgan Bunyodkor futbol arenasi ushbu bellashuvda muxlislar bilan to'lib toshdi. Zero termamiz 22 mart kuni Osiyo chempionatining saralash bosqichida Birlashgan Arab Amirligiga 2-1 hisobda mag'lub bo'lganligi ham ishqvozlar umidini so'ndira olmadi. Endi uchrashuv xususida. Dastlabki daqiqalardan Mirjalol Qosimov shogirdlari astoydil raqib tomon hujumga o'tdi. Ammo futbolchilarimizning Livan darvozasi tomon yo'llagan bir nechta zarbasi zoya ketdi. Eng yomoni birinchi bo'limda mahoratli futbolchilarimiz maydonda ko'rinmadi. Umuman olganda futbolchilarimiz birinchi bo'limda ishonchli o'ynay olishmadi. Ikkinchi bo'limda vakillarimiz g'alaba uchun faqat gol urish kerakligini anglagan holda yanada xavfli hujumlar uyushtirdi. Lekin raqib darvozasini ishg'ol qilinishi murakkablashib borardi. Biroq bizda g'alabaga bo'lgan ishtiyoq bor edi. Shu boisdan o'yinchilarimiz tinim bilmay olg'a intildi. Qosimov esa maydonga Farhod Tojiyevni tushirdi. Bu esa o'z navbatida hujum tizig'ini shakllantira oldi. 63 daqiqada Server Jeparov tarixiy gol urdi. Bruno. Ushbu gol bizni yanada ruhlantirdi. Kombinatsiyani Bruno! Bruno! Server Jeparov! Bruno! Va nihoyat! Va nihoyat! Stadionni tinglaymiz. Shunday qilib terma jamoamiz Sardorning goli yagonalikcha qoldi va muhim bo'lgan 3 ochkoni qo'lga kiritdik. Bu bizni Jahon chempionati 2014 sari yana bir qadam olg'a yurgizdi. O'zbek xalqini tarixiy g'alaba bilan tabriklab qolamiz. Mamlakatimizga Ummon sultonligi tashqi ishlar vazirligi bosh kotibi Said Badr bin Hamad al-Busaidiy boshchiligidagi delegatsiya tashrif buyurdi. Mazkur tashrif asnosida 26-27 mart kunlari O'zbekiston Ummon ishbilarmonlar kengashining 2-chi yig'ilishi va ikki mamlakat ishbilarmon doiralarining biznes forumi, shuningdek iqtisodiy hamkorlik bo'yicha O'zbekiston Ummon hukumatlararo komissiyasining dastlabki yig'ilishi bo'lib o'tadi. Hozirgi lavhamiz dastlabki kundan o'rin olgan biznes forum haqida.
Ummon sultonligi Arabiston yarim orolining janubiy sharqida joylashgan ko'p asrli an'analar va zamonaviylikni o'zida mujassam etgan mamlakatdir. So'nggi yillar davomida olib borilgan keng ko'lamli islohotlar natijasida Ummon sultonligi jadal rivojlanib borayotgan davlatlar sirasiga kirdi. Mamlakatimizning mustaqil rivojlanish tarixidan ma'lumki, Ummon sultonligi O'zbekiston Respublikasi mustaqilligini birinchilardan bo'lib, ya'ni 1991-yilning dekabrida rasman tan olgan. 1992-yilning aprelida esa ikki davlat o'rtasida diplomatik aloqa o'rnatilgan va bugungacha davlatlararo munosabatlar do'stlik va hamkorlik tamoyillari asosida izchil rivojlanib kelmoqda. 2012-yil natijalariga ko'ra O'zbekiston va Ummon o'rtasidagi o'zaro tovar ayirboshlash bor yo'g'i 75,1 million AQSh dollarini tashkil etdi. Albatta, mazkur ko'rsatkich mavjud salohiyatga mos emas. Ikki davlat ishbilarmon doira vakillari ishtirokida o'tkazilgan biznes forumda ta'kidlanganidek, bu holatni ijobiy tomonga o'zgartirish uchun keng imkoniyatlar mavjud. Delegatsiyamiz tarkibidan ishlab chiqarish, logistika, neft, kimyo sanoati, xizmat ko'rsatish, turizm hamda boshqa bir qator yetakchi iqtisodiy tarmoqlar vakillari o'rin egallagan. Bugungi biznes forum hamda ummonlik ishbilarmon doira vakillarining O'zbekistonga navbatdagi tashrifi shubhasiz munosabatlarimizni yanada rivojlantirish borasidagi imkoniyatlarni kengroq ishga solish hamda ikki tomonlama hamkorlikni bundan keyin ham izchil ravnaq ettirish uchun xizmat qiladi. Respublikamizga 8-chi bor tashrif buyurayotgan Ummon tadbirkorlar assotsiatsiyasi vakili Ahmad Al-Xuti fikriga ko'ra, ikki davlat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy aloqalarni yanada rivojlantirish istiqboli yuqori. Ikki davlat o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlarni shakllantirish maqsadida mamlakatingizda 500 ming AQSh dollariga teng sarmoya kiritilgan O'zbek-Ummon investitsion fondi tashkil etilgan edi. Biroq iqtisodiy munosabatlarni rivojlantirish yo'lida hal etilish lozim bo'lgan ayrim masalalar mavjud. Xususan logistika yo'nalishida o'zaro manfaatli hamkorlikni yo'lga qo'yish maqsadga muvofiqdir. Shu bois investitsiya kiritishni istayotgan ishbilarmon doira vakillarimiz mamlakatingizdagi iqtisodiy imkoniyatlar bo'yicha ko'proq ma'lumotlar olishni rejalashtirganlar. O'ylaymanki, tashrifimiz chog'ida ikki tomonlama ijobiy natijalar qo'lga kiritiladi. Biznes forum davomida mehmonlarni mamlakatimiz iqtisodiyotining bugungi holati, xususan monopoliya va inqirozga qarshi olib borilayotgan islohotlar, shuningdek yetakchi iqtisodiy tarmoqlarimiz, energetika, neft va kimyo sanoati, tog'kon metallurgiyasi, ishlab chiqarish, oziq-ovqat va yengil sanoat, shuningdek boshqa sohalarda erishilayotgan natijalar, chet el sarmoyadorlari uchun mamlakatimizda yaratilgan qulay investitsion muhit va ularning respublika iqtisodiyotiga qo'shayotgan ulushi xususida tanishtirib o'tildi. Shuningdek, Navoiy, Angren va Jizzax erkin iqtisodiy industrial zonalarda tadbirkorlikni yo'lga qo'yish uchun yaratilgan keng imkoniyatlar hamda soliq imtiyozlari bo'yicha ham batafsil ma'lumotlar berildi. O'z navbatida delegatsiya a'zolari bu borada o'zlarini qiziqtirgan ko'plab savollariga javob oldilar va yaqin kelajakda ikki davlat o'rtasida bir qator yangi investitsion loyihalarni amalga oshirish imkoniyatlari ham ko'rib chiqildi. Delegatsiya tashrifining navbatdagi kunida iqtisodiy hamkorlik bo'yicha O'zbekiston-Ummon hukumatlararo komissiyasining dastlabki yig'ilishi bo'lib o'tadi. Poytaxtimizdagi Milliy san'at markazida 12-chi Bazar Art ko'rgazma yarmarkasi o'tkazildi. Fond Forum hamda Ijod O'zbekiston rassomlari, san'atshunoslari va xalq ustalari uyushmasi tomonidan mamlakatimizning eng yaxshi ustalari va hunarmand sulolalari ishtirokida tashkil etilgan tadbir yakunida turli nominatsiyalar bo'yicha g'olib bo'lgan usta va hunarmandlarga diplomlar, maxsus grantlar topshirildi. Yog'och o'ymakorligi san'ati namunalarini odatda uy bezagi sifatida qo'llash mumkin. Masalan, mehmonlarning kichik mo'ljallangan stol-stulni olaylik. Xalq ustasi Qahramon Valiyev esa aksincha yo'l tutdi. Mana bu yaratgan asarimizga dastxon yozish shart emas. Nimaga siz mana ustiga oyna qo'yilgan. Bemor ustini artib, mana uni tozalab olsa, yana o'ziniki nima desam bo'ladi. Bizlarni maqsadimiz bu narsadan foydalanish. Ayni qo'yib qo'yish emas, foydalansa ham bo'ladi. Unga dastxon yozib, shuncha yasalgan asarimizni yopib qo'yish emas. Mana ustiga narsa qo'yib turib, yana latta artib qo'ysa, top-toza o'tiraveradi. Usta Bazar Art ko'rgazma yarmarkasining doimiy qatnashchilari safidan o'rin olgan. Har safar o'ziga xos topilmalari bilan barchani qoyil qoldirishni istaydi. Ushbu loyihada Qahramon aka singari jonkiyarlarni ko'plab uchratish mumkin. 12-chi bor o'tkazilgan mazkur loyiha ko'plab yorqin voqealarga boy o'tdi deyishimiz mumkin. Bu nafaqat 150 yaqin usta va hunarmandlarni o'z ijodini keng ommaga taqdim etish imkoniyatini yaratdi, balki kelasi bazar arti uchun ham kerakli bo'lgan g'oyalarni to'plab olishga ko'maklashdi desak adashmaymiz. Uzun,
qo'shiq raqs va bildirilgan iliq fikrlar. 12-chi marotaba o'tkazilgan Bazarart ko'rgazma yarmarkasining yopilishi xuddi shunday o'tdi. 2007 yilda 34 nafar ishtirokchilardan boshlangan loyiha joriy yilda 150 ga yaqinlashgan. Buning o'zi yo'q, uning nufuzi ortayotganini isbotlaydi. Konsultativ ko'mak ko'rsatish shu bilan birga ijtimoiy mas'uliyat. O'zbekiston ijtimoiy mas'uliyatli fuqarolar forumi endigina 1 yoshga to'lgan bo'lsa ham, oxirgi paytlarda tez-tez tilga olinmoqda. Tashkilot tomonidan olib borilgan O'zbekiston mening uyim obodonlashtirish oiliga ayniqsa xalq orasida uning yanada chuqurroq kirib borishiga ko'mak bermoqda. Tadbirda ana shunday loyihaga bosh qo'shgan bir guruh yurtdoshlarimiz ham taqdirlandilar. Ijtimoiy mas'uliyatli fuqarolar forumi tomonidan o'tkazilayotgan barcha tadbirlar judayam ijtimoiy ahamiyatga ega deb bilaman. Kam ta'minlangan oilalar, bolajonlarimizga, mana ayollarimizga, umuman yurtimiz aholisiga ko'rsatilayotgan e'tibor tahsinga sazovor albatta. Buning uchun men shaxsan o'zim nomimdan bu tashkilotchilarga, shaxsan Gulnora Karimova nomiga o'zimning chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Fond forumi asosiy kengashi raisi Gulnora Karimova ham tadbirda ishtirok etdi. Bu safargi Bazarart ko'rgazma yarmarkasi milliylikka alohida urg'u berganini e'tirof etdi. Loyihada o'z ijodi bilan ajralib turgan ishtirokchilarga turli grantlar topshirilishi esa tadbirning eng unutilmas pallasi bo'ldi. Bazarartga men birinchi marta ishtirok etib turibman. Bu yerga kelganimdan juda ham xursandman. Sababi 15 millionli imtiyozli kreditga ega bo'ldim. Milliy hunarmandchilikni rivojlantirish maqsadida bu kreditni, imtiyozli kreditimni ishlatmoqchiman. Shuncha qilgan mehnatim zoyi ketmadi. Nimaga desangiz, mana shu mehnatim bilan menga shu Art bozorida diplomni berishdi. Bundan juda ham xursandman. Hozir bergan diplomimizni yana bizning ijodimizga ijod qo'shib, yangi xalq amaliy san'atini, yog'och o'ymakorligini yangi asarish maqsadida yana xudo xohlasa yangi ijodiy ishda qilamiz. Shu tariqa Bazarart 2013 o'zining bahoriy tuhfalarini yakunladi. Biroq Qahramon aka singari usta va hunarmandlar ko'zdagi uchqundan shuni anglash mumkinki, ular hali izlanishdan to'xtamaydi. Bularning natijasini esa kuzda o'tkaziladigan navbatdagi ko'rgazma yarmarkada ko'rish imkoniyati tug'iladi. O'zbekiston Respublikasi tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasi O'zbekiston mustaqil bosma ommaviy axborot vositalari va axborot agentliklarini qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi bilan hamkorlikda viloyat ommaviy axborot vositalari vakillari uchun o'quv seminari o'tkazildi. Unda axborot xizmatining ommaviy axborot vositalari bilan ishlash tamoyillari va jurnalistlar orqali keng jamoatchilikning boxabarligini oshirish bilan bog'liq masalalar muhokama qilindi. Ruslan Arziyev Erkin Qoraqalpog'iston gazetasining maxsus muxbiri sifatida faoliyat yuritadi. U Orolbo'yi hududidagi aholi va ularning yashash tarzi haqida turkum maqolalar tayyorlash bilan birga hududdagi ekologik muammolarni ham gazeta sahifalarida yoritib kelmoqda. Uning bu boradagi bilimlarini yanada oshirishda esa viloyat ommaviy axborot vositalari uchun poytaxtda tashkil etilgan tabiatni muhofaza qilish sohasida amalga oshirilayotgan ishlarni ommaviy axborot vositalarida yoritish masalalari mavzusidagi seminar trening ayni muddao bo'ldi. Qoraqalpog'iston gazetasida shu kunga qadar tabiatni muhofaza qilish bo'yicha bir qancha maqolalarni yozdim. Lekin bugungi shu kunga qadar masalan bugungi seminarlar menga bir o'zgacha ta'sir etmoqda. Masalan bunda men ko'plagan bir yangi ideyalarni, yangi bir bilimlar olmoqdaman. O'zbekiston Respublikasi tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasi tomonidan barqaror rivojlanishning asosiy yo'nalishlari bo'yicha aholi xabardorligini oshirish loyihasi doirasida jurnalistlar uchun respublikamizning turli hududlariga yirik media turlar tashkil etildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatidan kelgan yosh jurnalistlar ishtirokida o'tkazilayotgan seminar treningda ham bugungi kunda atrof muhitni muhofaza qilish va tabiiy resurslardan oqilona foydalanish sohasida amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha aholi keng qatlamini, ayniqsa yoshlarning xabardorligi va ekologik madaniyat yanada oshirishda ommaviy axborot vositalari vakillarining o'rni muhimligi alohida ta'kidlandi. Qoraqalpog'iston Respublikasi ust-yurt platosi bor. Mana shu platoda O'zbekiston Respublikasi tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasi hamda Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi bilan hamkorlikda O'zbekistonning neft-gaz sektoriga bexil mahallik tamoyillarini integratsiyalash loyihasi olib borilyapti va mana mazkur seminarda ham mazkur loyihani amalga oshirish natijalari ulardan olingan xulosalar bilan o'sha mazkur seminarga tashrif buyurgan jurnalistlarga keyin axborotlar berildi.
Seminar davomida Ruslan Arziyev singari jurnalistlarga tabiat va atrof muhitni muhofaza qilishga doir materiallarni yoritishda jamoatchilikda ekologik madaniyatni shakllantirishga bag'ishlangan maqolalarni tayyorlash bilan bog'liq maslahatlar berildi. Shu bilan bir qatorda seminar ishtirokchilariga tabiat sohasidagi yangiliklarni tayyorlash nazariyasi, amaliyoti va ommaga yetkazishning zamonaviy yondashuvi borasida amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. 25 mart kuni Turkiyaning Istanbul shahrida shu yilning 21-iyun 13-iyul kunlari Turkiya mamlakati mezbonlik qiladigan 20 yoshlilar o'rtasidagi jahon chempionati final bosqichiga qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tdi. Jahon chempionati 2013 final bosqichiga qur'a tashlash marosimida yoshlar o'rtasidagi jahon chempionati final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritgan barcha terma jamoalar bosh murabbiylari qatorida O'zbekiston yoshlar terma jamoasi bosh murabbiyi Ahmadjon Musayev ham ishtirok etdi. Qur'a natijalariga O'zbekiston yoshlar terma jamoasi Jahon chempionati 2013 final bosqichining F guruhida Okeaniya chempioni Urugvay hamda Xorvatiya yoshlar terma jamoalariga qarshi kurash olib boradigan bo'ldi. Xabaringiz bor, bir necha yillardan buyon an'anaviy tarzda Fond Forum hamda UNESCO'ning yurtimizdagi vakolatxonasi tomonidan o'tkazib kelinayotgan Asrlar sadosi madaniyat festivali bu yil 4-5 may kunlari Navoiy viloyatida bo'lib o'tadi. Ayni damda unda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lgan Andijon viloyati vakillari ushbu nufuzli festivalga katta hozirlik ko'rishmoqda. Hozirgi lavhamizda Buloqboshi tumanidagi Gavhar folklor jamoasi haqida so'z yuritiladi. Ko'klam nafasi barcha ijodkorlarni yana g'ayrat bilan faoliyat ko'rsatishga undamoqda. Buloqboshlik Gavharoy Tojiboyeva ham bahorning iliq kunlaridan ruhlangan holda katta ijod og'ushida. Bundan bir necha yil avval tuman madaniyat va sport ishlari bo'limi qoshida tashkil etilgan Gavhar folklor jamoasi bugun viloyatda o'z o'rniga ega bo'lgan dastalardan. Ijodkorlarning izlanib intilishlari natijasida milliy qadriyatlarimizni o'zida mujassam etgan xalq kuylari sayqallanib, keyingi avlodlarga ham yetkazilmoqda. Buloqboshi tumani markaziy madaniyat uyi qoshidagi Gavhar folklor dastasi 2005 yilda tashkil qilingan. Hozirgi kunga kelib biz shunday vaziyatda yuzaga keltirdik. Biz o'zimiz mana shu madaniyat uyidagi shu san'at sohasida iqtidori bor, talanti bor yigit-qizlarni mana shu ansamblga folklor jamoasiga jamladik. Bu yil Navoiy viloyatida o'tkaziladigan Asrlar sadosi an'anaviy san'at festivalida ilk bora ishtirok etish imkoniga ega bo'lgan folklor jamoasi ijodkorlarining quvonchi cheksiz. Ayni damda ular ushbu nufuzli festivalga katta hozirlik ko'rmoqdalar. Mana yaqinda bo'lib o'tadigan 4-5 may kunlari Navoiy shahrida bo'lib o'tadigan Asrlar sadosi festivaliga mana folklor jamoasini tavsiya qilinishi juda katta bir quvonch keltirdi-da bizga ham. Eshitgan ham, qiziqqanlar hammasi kelishib shu festivalda ishtirok etish maqsadida yangi dasturlar tayyorlashyapti ular. Butun kuchimiz bilan, butun g'ayratimiz bilan shu ko'rik-tanlovga tayyorgarlik ko'ryapmiz hozirgi kunlarda. Xabaringiz bor, Fond Forum va UNESCO'ning yurtimizdagi vakolatxonasining eng yirik loyihalaridan biri Asrlar sadosi an'anaviy madaniyat festivaliga bu yil Navoiy viloyati mezbonlik qiladi. Asosiy tadbirlar Sarmizsoy darasida o'tkaziladi. O'tgan davr mobaynida an'analar, san'at, tarix va hozirgi kunning o'ziga xos chorrahasiga aylanib ulgurgan festival doirasida an'anaga ko'ra folklor jamoalari tanlovlari, milliy liboslar festivali, an'anaviy xalq o'yinlari, uloq ko'pkari, milliy kurash, dorbozlar chiqishlari, oshpazlar tanlovi kabi milliy an'analarimizni o'zida mujassam etgan ko'rgazmalar o'tkaziladi. Ushbu tadbir bu yil ham barchaga unutilmas lahzalarni hadya etishiga shubha yo'q. Zero asrlar sadosi asl an'analarning asriy sadosi. Bu so'nggi lavha edi. Endi esa navbat ob-havo ma'lumotiga. NTT oilaviy telekanaldan uzoqlashmang. Oldinda sizlarni qiziqarli ko'rsatuvlar va ko'ngilochar dasturlar kutmoqda. Men esa xayrlashaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Unutmang, biz doimo odamlar orasidamiz. Qo'shguncha.